Chaver bora bir ko'kkalab omad sendan yuz o'giradi. Multfilmning qolgan qismlarini o'tkazib ko'rmaslik uchun videomizga like bosing va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Bo'l, piranya, qo'shiqni boshla. Tug'ilgan kuning bilan. Nima qilding? Ilon, bas qil, hech bo'lmasa qadaq so'z ayt. Xo'sh, qadaq so'zi. Boshla. Bo'pti, aytaman, eshiting. O'z davrimda yetarli dushman orttirdim. Ko'p orttirdim, lekin dunyodagi hamma odamlardan ko'ra sizdan ozroq nafrat. Bu haqiqatan ham ta'sirli chiqdi. Ekansan-ku. Janob Ilon uchun tug'ilgan kunlarni yomon ko'rgani uchun ham. Yashasa. Endi hammamiz o'g'irlik deymiz. O'g'irlik. Bularga bir qaranglar. Tug'ilgan kuning bilan, do'stim. Bo'pti, yoqimli ishtaha og'aynilar. Piranya. Bunday qilma, og'ayni. Uxlab Juda qol. jirkanch bo'ldi. Bo'lar. U meni tushunmadi. Shunaqami? Juda soz. Uy, bu. Bodroq borligini unutib qo'yibman-ku. Og'ayni, qornim hozir yolvoryapti. Ha, xohlaysanmi? Uni bermasligingni bilasan. Yo'q, qalbimning ichida ilon mehribon va saxovatli jonzotligiga ishonaman. Nega? Mana, ola qol. Qani, uloqtir bo'l, ha? Ha? Mishqa. Yo'q, og'ayni, endi jahlimni chiqarding. Maxluqlar. Bugun biz haqimizda nima deyisharkin? Salom, yaxshimisiz? Bu Tiffany Fluffet, 6-kanal. Shoshilinch xabarlar. Yomon yigitlarga Bolalar, bas qiling, bizni ko'rsatishyapti. Ular davrimizning eng shafqatsiz jinoyatchiligini yana isbotlashdi. Shafqatsiz? Ha, bu yangilik. Nimaga o'xshab ketadi? Atirga. Shafqatsiz. Yangi saylangan gubernator Dayana Foksington ortib borayotgan jinoyatchilikka qarshi kurashga bel bog'lagan. Ha, sizni eshityapman, tushuning, yomon yigitlar qanday ishlashini bilamiz. Ha, bo'lmasamchi. Lekin bundan tashqari, ularga juda achinaman. Nima? O'zini yomon yigitlar deydiganlar aslida noshud omadsizlar. Ularni havaskorlarcha harakatlari va sodda ishlari ortida to'g'ri yana bitta bankni o'marishdi. Chuqur va bo'g'iq Men g'azablanmayapman, sen g'azablanding. Rad qilish, o'zidan nafratlanish. Men faqat sendan nafratlanaman. Qalbidagi bu bo'shliqlarni na pullar va na san'at asarlari to'ldira oladi. Bugun qanday taom tayyorlaymiz? Demak, ularni biz haqimizda xulosa chiqardimi? Ijobiy jihatlarga e'tibor qarataylik. Mehribon fuqaro an'anaviy mukofotidan ijobiysi bo'ladimi? Ertaga oqshomda eng mehribon fuqaroga oltin delfinni topshiramiz. Unga ovoz berganimga ishona olmayman. Unga ovozingni berdingmi? Nima qildi? U ekologiyani asrash tarafdori. To'xta. Nimalar bo'lyapti? Ko'zing chaqnaganday bo'ldi. Bolalar, kim yangi ishga tayyor? Qiyiniga. Oltin delfin. Rostdanmi? Yo'q. Voy, meni telba deyishganda. Bu ishga kirishganlarni qamoqqa tiqishgan. Buxarestlik jinoyatchilar, omadi kulgan Jim, Qizil Panja. Xo'sh, Qizil Panjani hibsga olishmagan. Ha, lekin u boshqa hech nimani o'g'irlamagan. Ilon oltin delfinni burni ostidan o'g'irlab, gubernatorni momiqdek yuzidan kulgi yo'qolishidan ham yaxshisi bormikin? Axir bu hamma o'g'irlarning orzusi. Uni o'g'irlasak, ismlarimizni boshqa buyuk jinoyatchilar qatoriga qo'shgan bo'lamiz, ha? Hey, og'ayni, kelishdik deb o'ylagandim. Shaxsiy masalani aralashtirmaymiz. Keyin usiz ham barchasi joyida. Do'stlar, ozodlik bu o'ljalarga bir qara. Bo'pti, sen haqsan, unutdik. Oltin delfin bekor qilinadi. Juda soz. Cho'chqa o'z mukofotini olsa kerak u. Ha, mukofot aynan unga. Nima, cho'chqa? Ha, buni aytmaganmidim? Aytdim deb o'ylabman. Juda g'alati. Mehribon mavjudot-ku. Dengiz cho'chqasimi? Xo'sh, nima deysan, ilon? Tortdan mazaliroq. Mayli. Lekin u Mazali chiqsin-da. Xo'sh, birga boramizmi? Demak, reja bunday. Har yilgidek marosim nafis san'at muzeyida bo'lib o'tadi. Oltin delfin esa bevosita katta sahna pardasini ortida joylashadi. Oson bitaganga o'xshaydi. Osonga o'xshaydi og'ayni, lekin u yerga borish uchun 3 ta xavfsizlik to'sig'idan o'tish kerak. Birinchi qadam. Olomon ichiga kiramiz. Professor Marmelad joriy yilgi Oltin delfin mukofotining laureati. U sayyoramizdagi eng mehribon va g'ashga tegadigan mavjudot. Professor, so'nggi yilda siz urushlarni to'xtatdingiz, och qolganlarni to'ydirdingiz, juda ko'plab pandalarni qutqardingiz. Ayrimlar sizni ona Terezadan keyin ikkinchi o'ringa qo'yishadi. Bu musobaqa emas. Agar shunday bo'lganda, durang qayd etilardi. Lekin har birimizni ichimizda mehr guli bor deya olamiz. U doim yaproq yozishga tayyor bo'ladi. Ichkarida ikkita zirhlangan eshik bor. Birinchisini azaliy do'stimiz politsiya boshlig'i olib yuradigan kalit karta yordamida ochish mumkin. Ikkinchisi ko'z olmasi skaneri bilan jihozlangan. Ular maxsus guruh tomonidan qo'riqlanadi. Askarlar oldin zarba beradi, keyin esa so'roqqa tutishadi. Gubernator Foxington ikkinchi eshikni ocha oladigan yagona mavjudot. Demak, ikkinchi qadam u bilan yaqinlashishimizga to'g'ri keladi. Xayrli oqshom, janob elchi. Rahmat xonim. Qiziq matoh, jirkanch, ma'nosiz va juda bahsli. San'at musavvirdan ko'ra tomoshabinni kashf etadi, janob Puddleton. Oliver Puddleton. Ha, juda yaxshi. O'sha shafqatsiz yomon yigitlarga qarshilik ko'rsatish payti kelgan edi. Biroq aytib qo'yay, hozircha hech kim buni undalay olmadi. Bu qiyin bo'ladi deb o'ylamayman. Murakkab bo'lishini sezyapman. Merosini mustahkamlash uchun ular katta ishga qo'l urmoqchi. Janob Puddleton, hazilkash ekansiz. Rostdanmi? Ularning yagona merosi umrbod qamoq. Oxirgi ishini ko'rdingizmi? Ketish yo'llarini belgilashmagan, qiyofasini o'zgartirmagan, hammaga o'zini ko'z-ko'z qildi. Ya'ni haqiqiy rejasizlik. O'lib borayotgan to'daning yaqqol belgilari, qolaversa, keyingi ishi shaxsiy bo'ladi. Aynan shu yerda qo'l yo'lashlarini tushunarsiz. Xo'sh, bu sizni fikringiz. Ha, keyin men gubernatorman. Haykalga keladigan bo'lsak, gap masofada deb o'ylayman. Yaxshiroq nazar solsangiz, hatto chiqindidan ham asar yaratish mumkin. Yo xudoyim. Bir qarashda hammasini tushuna olmaysan. Ha. Xayolimga kelib qoldi. Maylimi, chiqindini oldida gubernator bilan rasmga tushmoqchi edim. Janob Puddleton, o'zingizni tanqid qilmang. Hey. Demak, do'stlar, tomosha boshlandi. Kirishimiz bilan 3-qadamga o'tamiz. Tarqalib joylarni egallang. Zobitlar, agar yomon yigitlar bu tadbirni buzishsa, ishimdan ayrilishim aniq. Ishonavering, o'zim bilan chuqurlikka sizlarni ham olib ketaman. Endi esa tarqaling. Bo'ldi. Xonim.